Muzdalifaga borgandan keyin faqat uxlanadi. Turib bomdod namozini o'qigandan keyin kun chiqqunga qadar, kun yorishgunga qadar zikr qilinadi. Illo kasal ayollar bo'lsa, yosh katta ayollar, chollar bo'lsa, qiynalganlar, ularni qorong'uroqda jo'natvorsa ham bo'laveradi binoga. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam kimni jo'natvorganlar? Savdo onamizni jo'natvorganlar. Yosh katta ayol bo'lganligi uchun jo'natvorganlar. Qolganlar yoshlar qoladi. Albatta baquvvat tetik insonlar qoladi hammasi. Qolib kun chiqqunga qadar bu yerda zikr qilinadi Muzdalifada. Qanday zikr qilinadi? Allohni faqat maqtab, maqtovlar bilan takbirlar aytib zikr qilib o'tiriladi. Ilgari arablar o'sha joyda o'tirishgan paytda haj qilishganda turib o'chirib ota-bobolarni maqtanishar ekan. Meni falonchi otam mana bunday otam bo'lgan ekan, meni mana otam manaqa bo'lgan ekan deb turib ota-bobolari bilan faxrlanishar ekan, maqtanishar ekan. Alloh taolo aytadiki, agarda Mash'arul Haromda bo'lsanglar, fazkurulloha kazikrikum aba'akum aw ashadda zikra dedi. Xuddi ota-bobolaringizni zikr qilgandek, Allohni zikr qilinglar yoki undan-da qattiqroq zikr qilinglar dedi. Bu yerda qilinadigan ish faqat Allohni zikr qilish bo'ladi. Sayyor kun chiqqandan keyin endi Minoga qaytiladi. U kun qaysi kun? 10-chi kun. Qaysi kun bizda? Qayerda biz hayit o'qiyotgan bo'lamiz. Hayit kuni. Sizlar hayit o'qiyasizlar, hajdagi odamlar. Sizlar o'sha paytda Muzdalifadan Minoga qaytasizlar. Yana birinchi 8-chi kun borgan joylar bor-ku, kapa. O'sha yerga qaytasizlar. Borib turib, qurbonliklarga pul berilgan bo'ladi, qurbonlikdan xabar keladi, so'yildi degani. So'yildi deb xabar kelsa, undan so'ng nima qilinadi? Ha? Birinchi kuni? Ha, toshatgani boriladi. Ehromlarni ichmay turamiz. Borib peshindan keyinlar. Illo bo'lsa shunaqa sunnati shu peshindan keyin. Illo endi Saudi Arabistoni odamlarni hojalarni holatiga qarab vaqtni tartiblab, falon qirg'izlar mana paytda, falonchilar mana paytda deb qo'ygan bo'lsa, o'shanga amal qilinadi. Agarda unaqa deb aytmagan bo'lsa, birinchi kuni peshindan keyin toshatish boshlanadi. To'g'ri kechgacha. Peshindan keyin borib ehromda. Birinchi kuni shayton 3ta kichkina shayton bor, o'rtacha katta shayton bor. Birinchi kuni eng katta shaytonga otilinadi. Uchinchisiga borib otilinadi. Birinchisiga otmaymiz, ikkinchisiga otmaymiz, uchinchisiga borib otib turib 7 marta. Yengil-yengil otilinadi tayyiga borib. Surat yo'q, mana bunday otilinadi, fiqh kitoblarida mana bunday degan. Borib turib shaytonni rosmoni o'ziga otyapman deb o'ylamanglar, shayton u yerda yo'q u yerda. Ibrohim alayhissalomda bu sunnati xolos, ba'zilar shu shaytonga otyapman deydida, o'zidan ketib qoladi. La'natlar aytib, ba'zi oqsoqollar o'zidan ketib qoladi. Bu qizishga turib sumkalarini otib borishadi ba'zilar. Yo'q, unaqa joy emas. Bu joy shu Ibrohim alayhissalom shaytonga toshotgan joy, sunnat bo'lib qolgan. Shayton u yerda balkim bor, balkim yo'qdir. Ketgan, u yerda yo'q endi. Borib tayiga borib turib, yengil-yengil 7 ta toshni otib qo'yiladi. Bo'ldi, ketiladi.